Assalomu alaykum rahmatullohi barakatuh. Mana biza xonimiz Alimjonova Manzura Shermatovna 54-yili tug'ilganman. Toshkentdan Mirzo Ulug'bek rayonidan Qazichilar mahallasidan kelganman. Oyog'im, qo'lim og'riydi rosa. Bultur yo'lda Chashma anaqasiga keluvdim oktyabr oyida. O'shadan juda yaxshi ancha og'riqlarim qoldi. Mana yana 6 oydan keyin yana bu biz o'sha yoqqa kelmoqchi edik. U yoq remont ekan, bo'tga yuborishdi. Bo'tga mana Allohga shukr hamma nima deydi, ishlayotgan ishchilari, vrachlari ham, qabulxonadagi vrach juda chiroyli muomalada bo'ldilar. Bizga mana shu nima deydi, kerakli muolajalarni berdilar. Qo'llarimga, oyoqlarimga toklar, belimga grijam bor edi, lekin oyog'im og'riydi, shishgan, shunga tokli anaqalarni buyurdilar. Hammasini olyapman. Mana kelganimizga 5 kun bo'ldi. Ancha yaxshiman. Ertalab fizkulturaga boryapmiz. O'tdan chiqib ovqatlari juda ham yaxshi, to'yimli. Rahmat oshpazlarimizga ham, tarqatayotganlar ham, sestralarim ham juda xushmuomala. Men ham o'zim milliy reabilitatsiya markazi, respublikanskiy milliy reabilitatsiya markazida ishlaganman povur bo'lib 20 yil. O'sha yerda pensiyaga chiqqanman. Men bu hozir ovqatlari juda xushmuomala. Nima yeysiz deb so'rab turishadi. Uni yeysizmi, buni yeysizmi? Xohlagan ovqatimizni olib yeyapmiz, Allohga shukr. Ancha mana kelganimizga 5 kun bo'ldi. Ancha yaxshiman. O'zimni juda ham yaxshi his qilyapman. Kelib dam olishlaringlarni tavsiya qilamiz. Hamma sharoitlar yaxshi, Allohga shukr. Xursandmiz.